Ko'rib turganingizdek, olov aksiyamiz. Hammanglarni kutamiz. Hop, videoda ko'rsatgan yoqib borgan lulkamiz aynan mana shu lulkamiz bo'ladi. Bu lulkamizning funksiyalariga keladigan bo'lsak, buni funksiyalari chuqur manaj holatida bo'ladi. O'zining zvukoy sensorlari va hamda balandpast 5 ta skoroskda balandpast qilsangiz bo'ladi. Hop, bu funksiyasi yoqish funksiyasi. Ko'rib turibsizlar, ko'plab funksiyalari bor. Mana bu yerda aytib o'tganimizdek zvukoy sensor funksiyasi. Buni yoqqandan keyin tovushga, ya'ni ko'rayotganingizdek bolaning ovozini eshitishi bilan darhol yoqiladi. Bunday holatda ham bemalol skorosklarni boshqarsangiz bo'ladi. Bu yoqda taymerga qo'ysangiz bo'ladi. 15 minut, 30 minut va 45 minut taymerga qo'ysangiz bo'ladi. Bu uch funksiyasi. Bu ashula va ashulani bemalol baland-past qilib foydalansangiz bo'ladi. Baland holatda pasaytirib bemalol o'zingizga to'g'rilab qo'ysangiz bo'ladi. Narxini bilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyaga Kulbaby so'zini yozib qoldiringlar va kimga shunaqa neobычный mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, boy bolaga murojaat qilasiz.